Adabiyot Gulşanı. Assalomu alaykum qadrli radio tinglovchilar. Sehrli va mehrli so'zlarni zargarona sayqallab, bamisoli marjonni ipga tizgandek tizib, ezgulikka undovchi badiiy adabiyot namunalariga shaydo ko'ngillar. Barchangizga saodatli umr tilab dastur taqdimotiga kirishamiz. Studiyada Ma'murjon Abdiyev. Ma'lumki, xalqimiz orasida qalamkashlar juda ko'p. Ularning asarlari bilan adabiyot gulshani hamisha chaman. Lekin bu juda ko'p gulu chechaklar orasidan yaraqlab, o'z iforiga, tarovatiga ega bo'lganlari sanoqli. Ana shu sanoqlilar ichida O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, ayollar orasida tarixiy, nasriy asarlar yozish borasida peshqadam bo'lgan ijodkor Shahodat Isaxonova nomi ham bor. Mazkur eshittirishda Shahodat Isaxonova haqida biroz to'xtalamiz. Shahodat Isaxonova bugun qutlug yoshda. U ulug yoshda ham qalamini qalbiga jo'r etib, betinim ijod qiladi. Uning dilbar she'rlari, qissalari va tarixiy romanlari el e'tibori va e'tirofida. Adabiyotshunoslarning fikriga qaraganda, Shahodat Isaxonova uslubining o'ziga xos jihati shundaki, u voqealarni shunchaki bayon qilmaydi. Ularni olam va odam, jamiyat va ijtimoiy adolat mezonlarida tahlil qiladi. Inson ruhiyati, ko'ngilning quvonchu kemtiklari, isyonlari, tabiat manzaralari bilan uyg'unlikda yuksak mahorat ila tasvirlaydi. Tarixiy asarlardagi ruhiy holatlarning noyob badiiyat hodisasi sifatidagi mukammal tasviri, favqulodda ta'sirchanligi, qahramonlar nutqining matal va maqollarga boyligi, hozir javobligi, muallifning yuksak tafakkur tarzi, yozuvchining ona tilining bilimdoni ekanligi bilan izohlanadi. Ichki istiroblar ifodasida har bir so'zning tag ma'nosi kuchayib ketgandek tasavvur uyg'otadi. Uning tarixiy romanlarida tirik tarix, jonli falsafa va barhayot shaxslarning badiiy ruhiy olami teran tasvirlanadi. Shuningdek, u o'zi tasvirlayotgan tarixiy voqelikka ayol qalbining nozikligi bilan, mehru shafqat bilan munosabatda bo'ladi deya e'tirof etadi adabiyotshunos olimi Xulkar Hamroyeva. Keling, yaxshisi ayni dam so'zni Xulkar Hamroyevaning o'zidan eshitamiz. Men Samarqand viloyatida tug'ilib o'sganman. Bolaligimdan Samarqand shahriga juda ko'p kelardik. Rahmatli otam birga olib kelardilar. Onam, ukalarim bilan ham albatta yozgi ta'til kunlarida biz 5 kun, 10 kun, ba'zan bir oylab Samarqand shahrida bo'lardik va qayta-qayta tarixiy obidalarni ko'rsatib, bizga hikoyalar qilib berardilar. Shunda shu Bibi xonim madrasasi, Bibi xonim masjidi xalqning orasidagi eng mashhur tarixiy joylardan biri. Bugungi kunda ham samarqandliklar nimandir tushunmoqchi bo'lsa, Bibi xonimning yon tomonidan o'tasiz, Bibi xonimning chap tomonidan o'tasiz. Bibi xonim bizning zamonamizda yashayotgandek, biz bilan birga nafas olayotgandek tasavvurim bor edi bolaligimda. Mening bu tasavvurlarim Shahodat Isaxonovaning Bibi xonim romanini o'qigach, men Bibi xonimni avvallar faqat malika sifatida Sohib Qur'on Amir Temurga ham siyosiy, ham iqtisodiy, ham ma'naviy, ma'rifiy tomondan ko'mak bera oladigan darajada yuksak tafakkurli malika sifatida bilsam, Bibi xonim romanini o'qigach, ayol sifatida, ona sifatida, bu sifatidagi ichki quvonchlarini, shodliklarini, istiroblarini, armonlarini ham his qila boshladim. Aslida ayol, har bir ayolning taqdiri mening nazarimda nihoyatda ingichka va nihoyatda xavfli dor, o'sha dorbozlar yuradigan dor ustida kechadi deb o'ylayman. Har bitta qadamni o'ylab bosish kerak va ayolga ko'proq o'zining aqli, o'zining tafakkuri, o'zining dunyoqarashi ko'mak bera oladi deb o'ylayman. Shu nuqtai nazardan ham Bibi xonim, hali aytganimizdek, nafaqat Markaziy Osiyo xalqlarining, Markaziy Osiyo ayollarining, balki butun dunyo ayollarining ham ideali deyish mumkin. Shahodat Isaxonova nihoyatda zargarona, nihoyatda nafislik bilan, ehtiyotkorlik bilan
yondashadi har bir o'zining qahramoniga. U turkon xotin bo'lsin, Bebixonim, Gavharshod begim, Nodira begim, bu buyuk ayollarning har biri millat tarixida, vatan tarixida buyuk iz qoldirgan va ularning istiroblari, ularning fojialari ham shu darajada ulkan, shu darajada har qanday insonni hayratga soladi. Asrlar o'tibdiki, insoniyat o'zining mana shu hayratining asl sabablarini anglay olmaydi. Shohidat Isaxonova bizni o'quvchilarini, kitobxonlarini aynan ana shu anglash yo'liga, anglash saodatiga yaqinlashtiradi. Men Shohidat Isaxonova romanlarining Amazonda ingliz tilida chop etilgan va dunyoga tarqalayotgan romanlarining Misrda Aleksandriya universitetida bo'lib o'tgan, Hindistonning Jawaharlal Nehru universitetida, Indoneziyaning Gajah Mada universitetlarida bo'lib o'tgan taqdimotlarida ishtirok etdim va dunyo ilm ahlining, ijod ahlining, oddiy insonlarning ham o'zbek xalqi tarixiga, buyuk malikalarimiz taqdiriga, o'tmishiga nihoyatda qiziqayotganligining guvohi bo'ldim. Shohidat Isaxonovaning qahramonlari bir-biriga o'xshamaydi, bir-birini takrorlamaydi. Ular o'z davrlarida saltanatni boshqargan bo'lsalar, har biri o'ziga xos uslubda, o'ziga xos boshqaruv tamoyillari bilan saltanatni boshqargan adiba shu darajada sinchkov, shu darajada sezgirki, uning o'tkir nigohidan hech narsa chetda qolmaydi. Meni ayniqsa Shohidat Isaxonovaning portret yaratish mahorati nihoyatda hayratga soladi. Ishonmasangiz, o'zingiz mana shu hozirgina biz nomlarini tilga olgan Turkon xotin haqidagi, Bebixonim, Gavharshod begim, Nodira begim haqidagi romanlarni o'qing. Malikalarning portretlarini, tashqi ko'rinishlarini bir-birlari bilan qiyoslang. Har biri o'zgacha bir olam va ularning ichki dunyosini ham xuddi shunday musavvirona, ko'ngilga nihoyatda yaqin, ko'zni yashnatadigan, tafakkurni o'ylantiradigan ranglar bilan, so'zlar bilan tasvirlaydi va bu tasvirlarning hech biri kitobxonning esidan chiqmaydi. Nodira begim tarixiy romanida eng go'zal lavhalardan biri Nodira begim va Amir Umarxonning birinchi uchrashuvlari. Nodira begimning yuzlaridagi hayajon, ko'zlaridagi hadiy qanchalik go'zal, qanchalik zargarona, musavvirona tasvirlangan bo'lsa, Amir Olimxonning Qo'qondan Andijon yo'lida bir kecha mehmon bo'lgan karvonsaroy atrofida o'sha yerning fuqarolari qo'zg'olon ko'tarishadi. Kichikroq qo'zg'olon, lekin o'sha yerda bir kampir bor. Kampir shunchaki bir o'tib ketadigan epizod. Nihoyatda kichik obraz, lekin uni ham kampirning yuzini, ranglarini, uning yuzlaridagi ajinlarning qaysi tomonga qarab ketganigacha shunchalik e'tibor bilan chiziladi har bir obraz, har bir qahramon. Men bugun atoqli adibamiz Shohidat Isaxonova yaratayotgan tarixiy romanlar bemalol dunyoning eng mashhur tarixiy romanlari bilan bo'ylasha oladi degan fikrda aytmoqchiman. Va yana bu romanlar aynan ayol qalbining zarblari, ayol qalbining armonlari, ayol qalbining dardlarini, muhabbatlarini, ayol qalbining saltanatni boshqara olish tamoyillarini, tadbirkorligini go'zal tashbihlarda, nihoyatda betakror tasviriy vositalarda ifodalagani bilan ularning har birida o'zbek ayoliga xos bo'lgan sharm-hayo, iboning kuchliligi, nihoyatda go'zal o'zbekona muloqotlar, muomala madaniyati, lutf san'atining betakrorligi bilan biz bilgan dunyo adabiyotidagi juda ko'p tarixiy romanlardan ustunlik qiladi. Biz shuni faxr bilan aytamizki, dunyoda ayollardan saltanat boshqargan qirolichalar, malikalar juda ko'p. Lekin Nodira begim darajasida ham saltanatni boshqargan, ham buyuk bunyodkorlik ishlari bilan jiddiy shug'ullangan, o'zidan yorqin iz qoldirgan, shuning barobarida go'zal g'azallar bitgan, o'z davrida ko'plab shoiralar, shoirlar, umuman ijod va ilm ahliga homiylik qilgan buyuk malikalar jahon tarixida ham yagona deb bilaman. Shuning uchun ham
chog'da Zaxonovaning har bir romanlari aynan o'zbek xalqining bag'ri kengligini, o'zbek ayollarining oqilaligini, zarur paytda hokisorligini, dardlarini ichiga yutishini va farzandlari uchun hamisha mehribonligini, mehridaryoligini, mehmondo'stligini, qalbi ummonligini, saltanat xiyonatlari, saltanat yolg'onlari, saltanat fojialari tasvirlari orasida shunchalar yorqin ifodalagani bilan jahon adabiyotida o'zi mag'rur bo'y ko'rsatib turibdi. Bu romanlarni o'qiganimizda har birimizning qalbimizda millatimiz tarixi bilan faxrlanish va aynan shu faxr iftixor tuyg'ularini farzandlarimizga, yoshlarimizga o'rgatish tuyg'ulari hukmronlik qiladi. Bu asarlarni o'qir ekanmiz, biz milliy o'zligimizni, milliy o'ziga xosligimizni, millatimizning naqadar buyuk o'tmishi bor ekanligini his qilamiz va faxrlanamiz. Shahzoda Isaxonovaning tarixiy romanlari bugun o'zbek xalqi, o'zbek adabiyoti, O'zbekiston degan buyuk nomlarni dunyo ahliga yana qaytadan aynan tarixiy voqeliklar doirasida yanada yaqqolroq namoyon qilmoqda. Va bu romanlar bugun dunyo ilm ahli, ijod ahlining, jurnalistlarning, tadqiqotchilarning O'zbekistonga qiziqishlarini yanada yuksaltirmoqda. Ana shu yuksaklik, ana shu saodat sizga ham nasib etishini tilardim, aziz zamondoshim. Buning uchun siz bu romanlarni o'qishingiz va u romanlar haqida fikr yuritishingiz kerak. Albatta, bu borada mening barcha mulohazalarimni qabul qilishingiz shart emas. Sizning o'z qarashlaringiz, munosabatingiz bor. Shahzoda Isaxonova asarlari bizni aynan mulohazaga da'vat etayotganligi bilan tariximizning mustabid zamonida tosh bostirilgan po'lat pardalarini, temir pardalarini surib qo'yib, bizni o'zimizning shonli tariximizga yanada yaqinlashtirayotganligi uchun ham biz bu asarlarni yaxshi ko'ramiz. Ana shu muhabbat, ana shu mutolaa saodati har birimizga hamroh bo'lsin. Muhtaram muxlis, eslatib o'tamiz, tinglaganingiz adabiyotshunos olima Xulkar Hamroyeva fikrlari edi. Endi esa so'zni Shahodat Isaxonovaning shogirdi Gulbahor Jumayevadan eshitamiz. Shahodat opani yoshligimda Saodat jurnallarida chiqqan hikoyalari asosida tanidim va hayotda ko'rishni juda ham orzu qilardim va Xudo meni shunaqa bir siyladiki, shunaqa opajonimni yonida bo'lish, do'st bo'lish, bir dasturxondan taom yeyish baxti bilan siyladi. Bir umr havas qilaman. Kishini har bir she'rlari o'qigandan menga, yozgandan menga o'qib beradilar. Meni ham she'rlarimni yaxshi baholaydilar va menga nisbatan o'zimga bo'lgan ishonchimni kuchaytiradilar-da. Haligi yoningdagi do'sting senga nima uchun do'st? O'sha madad va senga yordam va haqiqiy Xudoni bergan bir inomi sifatida o'zini oqlash kerak deb o'ylayman. Yaqinda kitob taqdimotlari bo'ldi. O'sha yerda men so'zga chiqib gapira olmadim hammaning o'rtasida va hamma mehrimni yig'indisi sifatida Shohat opamga she'r bag'ishladim. Ayrim odamlar bo'ladiki, o'sha she'rga sig'maydi, so'zga sig'maydi. Bu so'zga sig'dira olmaslikni o'zi ham bir mehrning ko'rinishi deb hisoblayman. Juda ko'p o'yladim, hatto yoza olmaganimga xijolatdan bo'ldim. Ancha vaqt xijolat bo'lib yurdim, chunki men so'z topolmadim. Mana shu opa jonim so'zga sig'maydilar. Bugun so'zga gado bo'lyapman, opa. Ruhim kengligiga sig'maydi hissim. Mehrimning rangiga bo'yalib toshib, shahodatli bir so'z Allohdan kelsin. So'zga sig'madingiz, ko'zimda asrab, bugun shukrlarim 100,000 bo'ldi. Opa, shahodatli kuningiz keldi. Bugun yer u osmon bir so'zga to'ldi. Ming bir talotubga ko'nib, evrilib kelgan kuningizga bir so'z tilayman. Ko'ngil osmoningiz buncha charog'on, yana 18,000 yulduz tilayman.
Bugun Nodiraning eng go'zal kuni. Bibixonim ko'rki, jamoli sizda. Gavharshod begimo malikalarning eng go'zal xulqining amoli sizda. Bugun tillashadi kitoblaringiz, hurlar so'z so'raydi. Munosib, nodir, hatto sizga muxlis ona tabiat 18 yosh bilan siylashga qodir. Opa, singil bo'lib nima qildim men? Havasdan boshqaga yetmaydi kuchim. Xudodan bitta so'z tilab yuribman yana 100 yoshlarda ko'rishmoq uchun. Ha. Insonning atrofida shogirdlari, do'stlari qancha ko'p bo'lsa, uni mehri, ikki og'iz shirin so'zi, agar ijodkor bo'lsa, sheriy tuhfalari bilan qo'llab-quvvatlab turganini o'zi ham saodatdir. Biz Gulbahor Jumayevaga minnatdorlik bildirib, navbatdagi so'zni yozuvchilikni o'z qismati deb bilgan ustoz adibamiz Shahodat Isaxonovadan eshitamiz. Meni o'qituvchim ijodga mehr uyg'otgandan keyin, ijodning ma'nosini bilganimdan keyin va o'zimda qalbimda demak ijodiy bir tuyg'u bo'lgandan keyin, ijodiy bir Alloh tomonidan ilhom degan narsa peshonamga taqdir qilib, qismat qilib yozilganini his qilganimdan keyin men ana shu qismatni o'zim uchun hayotimni mazmuni deb bilganman. Bu narsa hayotimda haqiqatan ham meni mazmuniga aylandi va bilasizmi, ba'zan shunday deymanki, Alloh bizni yaratuvchi har bir insonni o'sha 99 nomi bor-ku, 99 nomi har bir insonda fazilati, nomdagi fazilat har bir insonni zuvolasiga solingan va har birimiz nima uchun hamma bir xilda ijodkor emas. Bir xilda musiqani bilmaydi, bir xilda musavvir emas, yo bir xilda usta emas, to'g'rimi? Hammada 99 o'sha xislat har bir odamga berilgan. Har bir odam o'ziga yuklangan vazifani qilish kerak. Demak, meni yelkamga o'sha ijod vazifasi yuklangan ekan degan bir narsani o'ylayman va mana shu ayniqsa tarixiy romanlarim, o'sha malikalar haqidagi, momolarimiz haqidagi, bu malikalar haqidagi romanlarim bo'lganmidan aslida o'sha xalqimiz haqidagi, onalarimiz haqidagi, bobolarimiz haqidagi, momolarimiz haqidagi, qahramonlarimiz haqidagi romanlar bu aslida. O'sha bizning o'tmishimiz, vatanimiz, tuprog'imiz haqidagi narsalarda endi. Demak, o'sha narsalar yozilishi va avlodlarimizga qolinishi meni yelkamga vazifa sifatida solingan deb o'ylayman. Va shu narsani meni chekimga tushganidan o'zim ham xursandman. Shahodat Isaxonova tabarruk yoshda bo'lsa ham, hamon faol. U so'zlarni o'ziga xos xalqona tilda mahorat bilan qo'llab, qog'oz bag'rini to'ldiradi. Mashaqqat, zavq va g'ayrat bilan yangi asarlar yozib, uni xalqqa taqdim etsam deydi. Shukronalik tuyg'ulari ila yangi va yaxshi rejalar tuzadi. Xudoga beadad shukrki, shu hozir 4-tasi bitdi va taqdimoti bo'ldi yaqinda. Endi Xudo xolasa, sentyabr yoki oktyabr oylarida, balki dekabr oylarida Zebi Niso haqidagi romanimni ham taqdimotini qilaman deb o'ylayapman. Chunki Zebi Niso haqidagi dramani teatrlarga berdim va Xudo xolasa umr bersa, yana ko'plab malikalarimiz haqidagi, ko'plab momolarimiz haqidagi, vatanimiz haqidagi asarlarni bitishni niyat qilib qo'yganman. Qalb qari meydi. Hamon yoshman va qarilikni hech qachon bo'ynimga olmayman deb o'ylayman. Biz asarlarida tirik tarix, jonli falsafa va barhayot shaxslarning badiiy ruhiy olamini teran tasvirlab ijod qilayotgan adiba Shahodat Isaxonovaga mustahkam sog'liq, yoshlik shijoati ila uzoq umr kechirib yurishini tilab bugungi eshitirishni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur, salomat bo'ling. Adabiyot gulshani.